Aziz do'stlar, qarshinglarda 4 xil закуска lar turibdi. Xo'sh, bizada bu yoqda охотничий sosiska, qurt, pista va сырный tayoqchalar. Va ushbu закуска larni men bugun birma-bir halol bug'doyli ichimligimizni баночный si bilan ichib ko'raman. Bu narsani men hayotimda birinchi marta qilib ko'rmoqchiman. Qani ko'ramiz, qaysi закуска lardan biri bug'doy ichimligimiz bilan yaxshi ketarkin. Vau, mana buni ushalishini qaranglar, juda ham удобный ekan. Такой tog'i o'rtoqlar bilan chiqishli. Xo'sh, birinchi bo'lib охотничий sosiskadan boshlaymiz. Halol sertifikatiga ega. Yeb ko'ramiz. Bismillah. Xo'sh, aziz do'stlar, охотничий sosiska bilan ja men o'ylagandek bo'lmadi. Yomon emas. Xo'sh, keyingisini qurt bilan yeb ko'ramiz. Vau, bunisini kutmadim, lekin qurt bilan просто bomba ekan. Xo'sh, keyingisi сырный tayoqchalar. Ja yomon emas, lekin men o'ylagandek effekt bo'lmadi. Va eng oxirgisi pista. Xo'sh, aziz do'stlar, pista bilan ham yomon emas, menga shaxsan yoqdi.